aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu darsimizda biz sizlar bilan mana bu berilgan misol yordamida qutli diagrammalarni o'qishni o'rganamiz demak bu yerda yozilishicha bir ekolog mahalliy o'rmonda o'suvchi daraxtlarning yoshini bilish uchun ularning taxminan yuztasida tadqiqot o'tkazdi u olingan natijalarni aks ettirish uchun quyidagi belbog'li quti grafigidan foydalandi endi biz mana shu grafik yordamida u tadqiqot o'tkazgan daraxtlar yoshi qaysi diapazonda joylashgan ekanligini hamda o'rmon daraxtlari yoshining medianasi nechaga teng ekanligini aniqlashimiz lozim keling buni aniqlashdan oldin ushbu belbog'li quti diagrammasi nima haqida ekanligini tushunib olsak ho'p ko'rib turganingizdek bu yerda qandaydir bir belbog'li quti hamda mana bu yerda turli xil raqamlar keltirilgan agarda biz ushbu raqamlarni yillar deb hisoblaydigan bo'lsak mana bu diagrammada ushbu daraxtlar yoshining medianasi hamda eng quyi va eng yuqori yoshi ko'rsatilgan deyishimiz mumkin ushbu grafikning mana bu qora qismlari belbog' deb atalsa mana bu qizil bilan belgilangan qism esa ya'ni asos bizda quti hisoblanadi xo'sh agarda mana bu quyi qismdagi belbog' bo'lsa bu bizga daraxtlarning eng kichik yoshi 8 yani da ekanligini ko'rsatayapti. eng katta yosh esa ya'ni daraxtlarning orasidagi eng katta yoshli daraxt esa bu yerda 50 yosh ekanligini ko'rishimiz mumkin agarda biz bu yerda statistik jihatdan diapazonni ya'ni masofani o'lchaydigan bo'lsak buning uchun biz eng yuqori yoshdan eng kichik yoshni ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi keling buni yozib olaylik demak

u mana bu nuqtadan boshlanib mana bu nuqtada tugayapti mana bu o'rtadagi chiziq esa ushbu grafikning medianasi ya'ni o'rtacha e qiymatini ko'rsatadi ko'rib turganingizdek bu bizda yigirma birni tashkil etayapti demak ushbu daraxtlar yoshining medianasi yigirma birga teng ekan keling buni yozib qo'yaylik mediana ya'ni o'rtacha yoshi ushbu medianadan shuni tushunish mumkinki mediana chizig'idan chap tomonda ya'ni quyi qismda joylashganlar bu 21 bir yoshdan kichik daraxtlar hisoblanadi mana bu o'ng tomonidagi esa ya'ni yuqori qismda joylashgan daraxtlar esa 21 bir yoshdan katta yoshli bo'lgan daraxtlar hisoblanadi agarda ushbu mediana umumiy daraxtlar yoshiga tegishli bo'lsa va mana bu qutining boshlang'ich nuqtasini belgilab olsak bu bizda 21 bir yoshgacha bo'lgan daraxtlarning medianasi hisoblanadi mana bu yerda qutimizning tugaydigan qismi esa ya'ni grafikdagi qutining tugaydigan qismida biz 21 yoshdan yuqori yoshda bo'lgan daraxtlarning medianasini belgilashimiz mumkin shunday ekan mana bu birinchi chorakni 1 bir q deb belgilab oladigan bo'lsak ya'ni birinchi kvartal 1 bir q deb belgilaydigan bo'lsak ushbu choragimiz 8 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan oraliqda joylashgan mana bu keyingi choragimiz esa 14 yoshdan 21 yoshgacha uchinchi choragimiz ya'ni uchinchi kvartalimiz esa yigirma bir yoshdan o'ttiz uch yoshgacha bo'lgan masofada joylashgan va oxirgi to'rtinchi choragimiz esa o'ttiz uch yoshdan ellik yoshgacha bo'lgan daraxtlarni o'z ichiga oladi demak bularni ham belgilaydigan bo'lsak bu bizda ikki q bo'ladi mana bu esa uchinchi kvartal ya'ni uchinchi chorak mana bunisi esa bizda to'rtinchi chorak bo'ladi ana endi mana bu berilgan savollarga qaraydigan bo'lsak biz allaqachon birinchi savolga javob topib bo'ldik ya'ni bizdagi diapazon qirq ikkiga teng edi keyingi savolda esa bizdan o'rmon daraxtlari yoshining medianasi nechiga teng ekanligi so'ralgan albatta bu savolga ham biz allaqachon javob topib bo'lganmiz ya'ni daraxtlarning yoshidagi mediana yigirma birga teng ekanligi bizga ma'lum garchi bu yerda ellik yoshli daraxtlar mavjud bo'lsa ham lekin umumiy daraxtlarning o'rtacha yoshi ya'ni medianasi yigirma birga teng bo'ladi e'tibor bergan bo'lsangiz bu yerda mediana mana bu katta yoshli daraxtlarni ifodalaydigan belbog'li chiziqqa nisbatan mana bu kichik yoshli daraxtlar chegarasini ko'rsatayotgan belbog'li chiziqqa yaqinroq holatda joylashgan lekin ushbu diagrammada umumiy holatda 100 ta tadqiqot o'tkazilgan daraxtlar yoshining medianasi 21 ga teng ekanligi ko'rsatilgan